Adajon. Mana buni ochib bering. Voy, nimaga? Mani qo'llarim nozikda, ocholmayman. Voy, o'zimni pikmi kelinimda. Ha, buni bundoq qilsa ochiladi. Mana, bo'ldi, mana, voy. Qo'llarimni qarang. Ha, bo'ldi, Rahmat. bo'ldi, boring. Voy, ehtiyot bo'ling, tag'in yo'lda sinib qolmang. Ada, mana buni qarang, man burasam ham ochilmayapti. Вообще ko'p buradim, lekin ochilmayapti. Bunichi bundoq qilasan-da. Hopa. Voy! Tushundingmi, To'boy? Bo'ldi, tushundim. Sen qo'ssasan, sen davlat bo'lgan tur yoqal bitta. Adajon, O, eshik ochilmayapti, qo'lim qavarib ketdi, ochib bering. Voy, o'zimni pikmi kelinim. Nega ochil? Ha, qarang, siz nozik qo'llaringiz bilan bundoq qo'yasiz, o'zingizga emas-da, bu yoqqa. Voy, ochildi. Voy, qarang, qarang, o'zingizga emas, bu yoqqa. Tushundingizmi? Rahmat. Bu yoqqa. O'sha yoqqa ochiladi. Tushundingizmi? Mana 3 yildan beri turibdi, turibdi, lekin qayerga ochilib yopilishini bilmaydi. Mana To'poy, yana bittasi mana 27 yildan beri shu yerda yashaydi. Ha, nima? Bu ochilmayapti, ochilmayapti bu. Sandar akaga bu yoq aka, yana qarab tur. Bunday bo'lsa senda, mana. Ha, qayerqa ochilar ekan? Ha? Tashqariga. Ha, tashqarigami? To'poy, Z, avlod, bilmaydi. Adajon, O, o. qarang, nima olib keldim. Voy, gazze chaqamizmi? Maza-ku, maza. Voy, Faqat voy. bitta muammo borda. Qanaqa muammo? Shu nozik qo'llarim bilan ocholmayapman. Voy, nimasini ocha olmaysiz? Eng osoni-ku, mana bundoq qilasiz, mana bundoq qilib ochasiz. Buni qarang, kattaligini qarang. Har bittasini ichida mag'zi bor, mag'zi juda ham mazali. Biz ulfatlar bilan maza qilib chaqamiz buni. Mana chaqing, chaqib ko'ring, mana qarang. Adajon. Ha. Chaqa olmayman-da, chaqib bering. San nima deyapsan? Adamlar men senga chaqib berish kerak. Menga chaqib beradilar. Chaqib bering, ata. Voy, voy, biling.